Azaldan bo'yanmayman. O'sha oldindan Rossiyaga ketganman, keyin boraman, ishlamayman, aylanib kelaman deb dadamni aldaganmanda. Aytda yursangiz, bitta militsani nimasiga, mashinasiga ko'zi tushib qolsa ham, sal nimaroq odam bitta infarkt, insult olib oladida, agar aniqda qo'rqadi. Oy mamajon, oy mama, sig'mayapman olamga, ichimdagi dardimni qanday aytay onamga. Keyin necha yana Rossiyaga bordim keyin. Qiziq gap gapiryapmanmi hozir? Albatta. Kimda yo'q ekan gunoh, kim farishta, kim oppoq, tiriklikda bo'l ogoh, hamma o'zini bilsin. Xursand bo'lib ketganman o'shanda patentim kuyib qolganiga. Endi odam haligi nima, katta ketishingiz ham bo'ladi-yu. Men somsa sotamanmi aylantirib deysiz. O'shanaqa nima ichimdan o'tdida, keyin o'zimga o'zim aytdim, dedim, sen kimsan dedim o'zimga o'zim. Shu bir og'iz so'zim qolgan, bo'g'zimda dard tizim qolgan, so'nggi bora qo'ng'iroq qil, senga bir so'z ilinyapman. Tushimda Otabek Muhammad Zohid kirdi. Pichadan keyin rosa ahd qildimda o'zimga o'zim. Endi dedim, qo'shiqlarim, kommentlar keladi-yu, солдатский nima qilyapsan, солдатский aytma, muzika ham yo'q, фальшь aytyapsan deb kommentlar kelganda, endi dedim musiqa bilan yozdiraman qo'shiqlarimni dedim. Shu uyimiz bo'lmagan. Uyimiz bo'lmaganligi bitta shu nima xolosda. Uyimiz bo'lmagan xolos. Biror bir yumush bilan, viqorli yurish bilan, yo yomg'ir tinish bilan o'tarmikan bizni ko'chadan. Oldin qo'shiqchi bo'lishgan, qo'shiq aytishgan ekan, keyin surma chirib qo'yishgan ekan. Keyin hijjakchi bo'lishgan. Tez gapirib o'tib ketishadi. Borganingizdan keyin o'rtada o'zingizni qo'shig'ingizni aytib aytsangiz bunday qiladi-yu. Nima qilishni bilmay qolasiz odam. Nima qilay deysiz? Bunday qiladi. Endi lekin sevgi haqida aytsam, pishibga qarab bunday qilib qolishadi. Qizimni ichida nima bor ekan deyishadi. Kutib-kutib yuruvdim o'zi. Oxiri ham chaqirtirdim. Ha, jonajon bo'lsin.